Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir mana bir akamizniki bochka o'rnatdik. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Buni stiklovatada o'raymiz. Hozir o'ralgan holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz va hamma narsasini tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Agar videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursanglar, kanalimizga obuna bo'lib tursanglar, xudo xohlasa keyingi videomizda hammomda durust ichini to'liq qilib, chiroyli qilib videoga olib ko'rsatamiz. Mana stiklovatada qishda muzlamasligi uchun o'rab qo'ydik mana. Bunda suv turadi, 500 litrli bochka mana. Bu yerga motor qo'yilgan, o'tgan safar videomizda tushuntirib o'tganmiz. Endi o'tgan safar videomizni ko'rmaganlar uchun yana bir tushuntirib o'taman. Motorimiz napor hayda beradi. Suvni ochganingizda yonadi motor avtomatski. Suvni o'chirganingizda o'chadi motor ham. Mana bu yerga razvedka qo'yilgan. Supamiz razvedkaga. Razvedkada постоянно suv quluq turadi. Suvni o'chirsiz o'chadi, yoqsiz yonadi. Mana ular stiklovatada o'raldi. Mana hammomga tushib ketgan bu hammomga. Bunda suv turadi bunda. Ya'ni suv turgani uchun muzlab qolmaslik uchun, qishda muzlamaslik uchun o'raldi. Stiklovatada o'rab, sikurchilab chiqildi. Ko'rib turibsizlar mana. Mana uni tayiga g'ish qo'yganimiz sababi nariyoqqa va urvinga otish uchun mana urvinga to'g'ri kelmadi, nariyoq baland keldi. Shuning uchun bu yoqda ham tayini sal ko'tardik. Shuning uchun g'ish taxta qo'yib qo'ydik. Va bunimiz mana hammomda unaqa havo olishda turadigan ventilyatsiya. O ventilyatorli ham qo'yilgan, havo tortadi, so'rib yuboradi havoni. Shuning uchun qo'yilgan bu. Motorimiz o'ramadi, yozda issiq bo'lgani uchun motorga ziyoni yo'q. O'rab qo'ysak sovib ketadi. Shuning uchun o'ramadik. Motorda qishda shu yerga korobka moslanib qo'yiladi, stiklovatalar tiqilib ichiga o'raladi. Va uni tashqaridan stiklovat o'raladi. Mana bu yerga patron qo'yildi. Patronni hali sariq lampasidan yaqin ichiga yoqib qo'yiladi patron. Motorni muzlamaslik uchun sovuq bo'lganda yoqib qo'yiladi. Issiq turish uchun. Tomonlarni tushuntirib o'tsam, bunisi mana bochkani to'ldirgani suv, bunda suv turmaydi, faqat pastdan suv haydaladi bochkani to'ldirish uchun. Buni ham deb urvinda qilib qo'yganmiz, bu yoqqa borib pasayib ketgan. Pastdan suvni uzgandan keyin, suvni o'chirgandan keyin bundagi suvlar qaytib ketadi orqaga. Qaytib ketadi. Bunisi bochka to'lgandan keyin, bochka to'lganini bilish uchun mana bundan tarnovga ulab qo'yganmiz. U tarnovdan suv tushadi. Sahnasiga suv tushadi, bochka to'lganini bildiradi. Keyin suv tushgandan keyin nariyoqni suv uzib yuboradi. Shuning uchun qo'yilgan. Bu videolarimiz bilmaganlarga yangilik, bilganlar uchun yana bir takrorlab eslab qo'yaverasizlar. Mana keyingi videolarimizda hammomni, dushni ichini ko'rsatamiz. Shu dushni ichini pastda ko'rsatamiz. Bitgan holatini kafellar bosib, vabshe chotga chiqqan ko'rsatib o'tamiz hammasini.